بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. التنازع في العمل. عمل ده ما تلاش تورتشش. إن عاملان اقتضيا في اسم عمل قبل فللواحد منهما العمل. ikkita omil oldida bir ismni da amal qilishlikni taqozo qilsa, ikkita omil ikkita mutasarrif fe'l bo'ladi yoki bittasi mutasarrif yoki ikkalasi ham unga o'xshagan bir nima bo'ladi, ism bo'ladi. Mutasarrif fe'l ikkita fe'l, unga o'xshagan ikkita ism, yoki bittasi mutasarrif fe'l, unga o'xshagan nima? Ism. Qablu deganda maqsad shu nima? Oldin kelish kerak omil. Oldin ma'mul oldin kelib qolsa, o'rtada kelib qolsa bo'lmay qoladi, tanazu. Falil wahidi minhumal amal. Shunday bo'lsa, amal taqozo qilsa, ulardan bittasi uchun bo'ladi. Ikkalasi birdan amal qildirilmaydi. والثاني أولى عند أهل البصرة واختار عكسا غيرهم ذا أسرة. ذا أسرة desam bo'lar ekan. Basra ahli nazdida esa ikkinchisini nima qilish? Ikkinchisi avlo. Nima uchun? Yaqin bo'lganligi uchun. Ulardan boshqa da asra deb o'sha asrani al-jama'atul qawiyya deb vaqt. Al-jama'atul qawiyya, ya'ni kuchli bo'lgan jamoat egalari, ulardan boshqa kuchli bo'lgan jamoat egalari aksini tanlashdi. Uni aksini, ya'ni birinchisini amal qildirishlikni tanlashdi. Ko'fa kuchli jamoatda Basra Basriylar mazhabiga muqobil bo'lgan eng kuchli eng kuchli raqib o'sha Ko'fa. Ba'zi masalalarda ko'filarniki rojih bo'ladi. Lekin aksar masalalarda Basriylarniki nimaroq ma'qul. واختار عكسا غيرهم ذا أسرة. Usra desangiz quvvat bo'lar ekan, quvvat ma'nosida. Asra kuchli jamoat. وأعمل المهمل في ضمير ما تنازعاه والتزم ما التزم كيحسنان ويسيء ابناك وقد بغى واعتدى عبداك. muhmal bo'lgan fe'lni, ya'ni ikkinchisini muhmal bittasini amal qildirsangiz, muhmalini nima qilasiz? U talashilgan nimada, ma'mulni zamirida amal qildirasiz. Muhmal ismni. Ha u birinchisi bo'lsin muhmal, ha ikkinchisi bo'lsin. Valtazim maltuzima. Unda lozim tutilgan narsani lozim tuting. Lozim tutilgan narsa masalan marfu zamirda hazf qilish mumkin emasligi, undani. To'g'rimi? Marfu zamir bo'lsa hazf qilish mumkin emasligi kelgan yana nima hukmlar bor edi? Ikkinchisida amal hazf bo'lishli, nasb vojib bo'lishli. Nasb. Birinchisi amal qildirib turib, ikkinchisiga zamir berganda. Ana shu hukmlarni lozim tuting. Kayhsinani va yusi'u ibnaka. Mana misoldan. Birinchisida bo'lmaydi. Ikkinchisida vojib bo'ladi. Birinchisi nasb nima berilmaydi. Birinchisi muhmal bo'lsa nasb zamir berilmaydi. Nasb zamir bo'lsa hazf qilish, ro'yxatga qoldirishlik. Ikkinchisini amal qildirsak, hammasi muhtoj bo'lgan nimalar beriladi. Rojih qoladi. Birincisini amal qildirsak, ikkinchisiga nima raf taqozo qilsa, raf zamir beriladi. Nasb taqozo qilsa, nasb zamir berilaveradi. Lekin birinchisida nima bo'ladi? Avvalgisi muhtoj bo'lsa berilmaydi. Nasb zamirmi? Ha? Berilmaydi, hazf qilinadi. Avval. Mana misol, yuhsinani va yusi'u ibnaka ga o'xshash. Bu yerda ikkinchisi amal qildi. Yusi'u ibnaka, ya'ni
noto'g'ri ish qildi yoki yomonlik qildi desak, birinchisi amal qildi, birinchisi muhmal bo'ldida. Zamir berildi-da. Unda zamir berildi. Unda hasb qilish mumkin emas bu yerda. Yuhsinu va yusibu bunaga deyilmaydi. Kisoil mazhabiga o'xshab. Marjuh mazhabda. Endi bu keyingi misol vaqad baga va atada abdakada birinchisi amal qildirilib, ikkinchisi nima bo'ldi? Muhmal bo'ldi. Ikki quling nima qildi? Zulm qildi, tajovuz qildi degan ma'no. Baga va atada abdak. Bu yerda raf zamir ikkinchisiga berilyapti. Chunki ikkinchisi nimani taqozo qiladi? Rafni taqozo qiladi. Agar nasb taqozo qilganda nasb zamir ham beriladi. Nasb zamir ham beriladi. Ikkinchisi bo'lsa, muhmal ikkinchisi bo'lsa. Muhmal birinchisi bo'lsa faqat raf zamir beriladi. Nasb zamirlar nima qilinadi? Lafzan yoki mahallan bo'lgan nasb zamirlar hazf qilinadi. Raf beriladi. Xo'p. ولا تجئ مع أول قد أهمل منعت التزم بمضمر لغير رفع أوهلا. يعني muhmal qilingan birinchisi bilan birga rafdan boshqasiga ahl qilingan, rafdan boshqasiga ahl qilingan zamirni olib kelmang. Birinchisi bilan birga, ya'ni muhmal bo'lsa. Bal hazfahu zam in yakun ghayraha, balki uni hazf qilishni lozim tuting agar xabar bo'lmasa. Kana yoki zannani nimalar bo'lmasa. Xabar bo'lmasa. Nimasi? Maf'ul, ikkinchi maf'ul. Chunki ikkinchi maf'ul asli mubtada xabar bo'lganda. Ana shu bo'lmasa hazf qilishni lozim tuting. Va akhiranhu in yakun huwa al-khabar. Agar xabar bo'ladigan bo'lsa, unda nima qiling? Keyin keltiring oxirida. Kuntu va kana Zaydun sadiqan iyahu dis. Nimani aytmagan, chalkashlik fe'lni aytmagan. Chalkashlik bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu ish qilinadi. Oxir keltiriladi. Lekin Ibn Hishom mazhabiga ko'ra, ana kana bilan zonna bobida zamir hazf qilinadi, ikkinchisi dalil bo'lganligi uchun. To'g'rimi? Va akhiran yakun huwa al-khabar. Endi ma'noni hozir olamiz. Endi bu masala kirishdan oldin misolni nima qilaylik, yechib olaylik. Az-Zaydani akhawan ga azunnuni omil qilsangiz nima deysiz? Azunnu Zaydayni akhawayni deymiz, endi ana shunga yazunnuni omil qilsangiz, yazunnunini omil qilsangiz. Yazunnunini omil qilsam. Yazunnuni Az-Zaydani nima deyiladi? Yazunnuni Az-Zaydani akhawayni-da. Axon deysiz. Axon. Chunki bittasizda siz. Azunnuni aytsak, azunnu desiz, siz foilsiz. Azunnu Az-Zaydayni akhawayni. Lekin ular u Zaydan o'ylasa, yazunnuni deyapti hozir. Yazunnuni nima deyiladi? Axon deyiladi. Endi Az-Zaydani akhawaniga akhawani nima bo'ladi? Bu yerda hozir mutanaza fihi bo'ladi bu ikkita maf'ul hozir. Ikki fe'lga hozirga aytgan. Azunnu bilan yazunnuniga. Amal qildirilgani birinchi fe'l bo'ladi. Azunnu. Ikkinchisi muhmal bo'ladi. Endi aytib ko'ringlar-chi, shunday qilib. Haligi qoidani tushirib aytinglar. Azunnu va yazunnuni aytmay turaylik, amal qildiraylik. Azunnu va yazunnuni qavs ichida va yazunnuni akhawayni Zaydayni akhawayni deyiladi, to'g'rimi? Az-Zaydayni akhawayni. Endi shu yerda yazunnuniga nima berish kerak? Kerakli muhtoj bo'lgan narsasini berish kerak. To'g'rimi? Zamir berish kerak-da. Bunaqaga muvofiq, mutanaza fihiga muvofiq bo'lgan zamir berilishi kerak. Nima deymiz shunda? 1.5da va yazunnuni Az-Zaydayni akhawayni. Yazunnuniga nima zamir kerak bo'lyapti hozir. Zamirlar berishimiz kerak. Chunki birinchisini amal qildirdik-da. Bo'ladi 1.5. Lekin yazunnunini o'zini amal qildirsak nima deb aytdik? Yazunnuni Zaydani akhan. Faqat akhawayni demaysizda.
Yazunnuni asli nimasi ma'mullari ana axun bo'lganda. Yazunnuni asli ma'muli ana axun. Anari yazunnuniki az-zaydani akhawayni. Ya'ni ana axunga muvofiq zamir olib kelasiz. Faqat foili zaydan bo'ladi. Azunnu va yazunnuni az-zaydani akhawayni. Endi qaranglar, mana shu yerda yazunnuniga foil kerak birinchi. Chunki yazunna deyiladi. Yazunnani ikkita ma'mul kerak. Mubtada xabar, asl mubtada xabar. Yazunnani ni desangiz nima bo'ldi? Birinchi maf'ul. Yazunnani ni akhan. Yazunnani ni iyahu deyiladi. Azunnu va yazunnani ni iyahu deb turib, o akhawayn bor bu yerda, akhawayn. Ashini akh deb nima qilinadi? Chunki siz bir kishisiz. Iyahu bo'ladi shu. Iyahuni tafsirlovchi narsa nima? Az-zaydayni akhawayn. Iyahudagi hozam iyahu qayerga qaytadi? Akhawanga qaytadi. Tushundingiz? Iyahu zamir akhawanga qaytadi. Azunnuga nima dedik? Iyahu bu keyin keltiramizmi? Az-zaydayni akhawayn. Va yazunnuni iyahu deymiz. Iyahu zamir qayerga qaytadi? Akhawayn. Akhawanga qaytadi. Nima qaysiga qaytadi? Alif zaydga boradi. Az-zaydani. Zaydga boradi. Zamir berildimi? Ha? Ya'ni zaydan az-zaydan bilan akhawayn ikkita ma'mulga nima qilindi? Birinchisi amal qildirilib, ikkinchisi muhmalga nima qildik? Zamirlarni berdik. Birinchi zamir nima edi? Alif. Ikkinchi zamir iyahu. Endi shu yerda mushkila chiqadi. Iyahu mufassirga nima? Muxolif. Iyahuni akhawayn tafsirlamaydi. Chunki u tasniya bu mufrad bo'lib qoldi. Ya'ni shu yerda iyahuma desakchi deymiz. Iyahuma desak, asli mubtada bo'lgan yo mutakallim yana bo'lib qoladi. Xabar. Teskari bo'lib qoladi. Ya'ni ana akhawani degandek bo'lib qoladi. Ana akhawayni degandek bo'lib qolasiz. Ya'ni ana huma degandek bo'lib qolasiz. Bu to'g'ri kelmaydi. Shu paytda zamirda iyahuni zamir olib kelinmaydi, akhan deyiladi. Azunnu va yazunnanini akhan deysiz. Shunda yo mutakallimga nima bo'ladi? Akhan muvofiq bo'ladi-da. Nariga akhawayn endi bizga kerak emas, tafsir qilmasa ham bo'laveradi. Chunki akhan zohir ism bo'lib qoldi. Mufassir kerak emas endi. Mufassir bilan muvofiq bo'ladi. Chunki tafsirlamayapti-da akhan. Akhan o'zi zohir ism. Zohir ism tafsir qilinmaydi. Zamir ism nima qilinadi? Tafsir qilinadi. Ashu masalan xulosasi. Endi o'qiylik. Mana shu hamma hozirgi mana shu nima? Bir bet hozir ashu. مسألة إذا احتاج العامل المهمل إلى ضمير مهمل عامل ضميرga muhtoj bo'lsa qaysi zamiru va yazunnani ni iyahuni aytyapti. Hali ikkinchi zamir iyahu deb aytayotganimizda o'zi axonu aslida iyahu deb aytayotganimiz ila dhamir va kana zalika ad-damiru khabaran an ismi. Ana shu zamir ismdan xabar bo'lsa, u ism qaysi? Ya mutakallim. Ya mutakallim. Ana da. وكان ذلك الاسم مخالفا في الإفراد والتذكير أو غيرهما للاسم المفسر له. وكان ذلك الضمير خبرا عن اسم وكان ذلك الاسم مخالفا في الإفراد والتذكير أو غيرهما للاسم المفسر له وهو المتنازع فيه. فأنا شو اسم مفرد وتذكير إفراد ومفرد لي ومذكر لي ده yoki ulardan boshqasida mufassarun lahu ya'ni mutanaza fihi nima bo'lmasa muxolif bo'lsa wajaba al-udul ila al-izhar ya'ni izhor qilishlikka o'tishlik vojib bo'ladi, ya'ni akhan deb qo'yishlik vojib bo'ladi. Misol azunnu va yazunnanini akhan az-zaydayni akhawayni. Tushunarlimi? Mana shu masala. Azunnu va yazunnanini akhan az-zayd. عامل المهمل يظناني deb aytdik. Ila damirin akhan asli nima edi? Ya'ni zamir kerak, zamir qilmoqchi edik buni o'zi aslida. Ana shu zamirga muhtoj bo'ldik, u esa iyahu bo'ladi-da.
iyahu tafsir va kana zalika domir xabaran an ismi. Ana shu zamir nima bo'ldi? Yo mutakallimga muvofiq bo'ldi. Xabar bo'ldi. Va kana zalika al-ismu mukhalifan fi al-ifrad wa at-tadhkira في الإفراد والتذكير أو غيرهما للاسم المفسر له وهو المتنازع فيه. اسم دeb qaysini aytayapti? Yo'ni aytayapti. Yo mufassarun lahu ga nima? Mukhalif. Mufassarun lahu qaysi edi? Iyahu. Yo mufassarun lahu mutanaza' fihi. Akhawayni nima? Tasniya. Mufassarun lahu hozir akhawayni. Voy Zaydayniga qaramanglar. Zaydayni alif bilan bo'ldi, tafsir qilindi. Mufassar akhawayn bo'ldi. Mufassar lahu. Mufassir iyahu edi haligi samira. Iyahu dedi. Mufassir ma'mi yo'q. للاسم المفسر وهو المتنازع فيه. تنازع qilingan akhawayn. Mufassarun lahu. Mash mufassar lah, to'g'rimi? Yo mufassirmiki? Al-mufassiru lahu va al-mufassiru lahu ekanda. Chunki akhawayni mufassirda. Tushunarlimi? Mufassar emas, mufassir. Va g'ayrihima lil-ismil mufassiri lahu. Ya'ni uni tafsirlovchi ismga nima bo'lsa, muxolif yo mutakallim da aytayaptimi dalikal ismu deb? Yo mutakallim anaqaga akhawayga nima? Muvofiq emas-da tafsirlovchiga. Ana akhawayni demas, ana akhun deysizda. Shuncha aytayapti muxolif deb. Shunda zohir qilishlik nima bo'ladi? Zamir berilmasdan zohir qilishlik vojib bo'ladi. Endi yana nima qilinadi? Hozir aslini aytadi. Va zalika li anna al-asla azunnu va yazunnuni az-zaydayn akhawayn. Asl jumla mana shunday bo'lgan. Azunnu va yazunnuni az-zaydayn akhawayn. Azunnu berdi az-zaydayn akhawayn ikki maf'ul qilib o'ziga talab qiladi. To'g'rimi? Zonnada bu akhawayn. Va yazunnuni yatlubu az-zaydayn fa'il. Yazunnuni esa Zaydayni fa'il qilib talab qiladi. Fa'il bo'lgan holda, akhawayni esa maf'ul bo'lgan holda talab qiladi. Fa'amalna al-awwala. Birinchisi nima qildirdik? Fa nasabna al-ismayn. Birinchisi nima qildik? Ikki ismni nima qildik? Nasb qildik. Va esa az-zaydayni akhawayni bu. Va admarna fi thani damir az-zaydayn. Ikkinchisida, ya'ni yazunnunida az-zaydanning nimasini zamirini berdik. Nima bo'ldi shunda? Yazunnani bo'ldi. Yazunnani bo'ldi. Va huwa al-alif. Wa baqiya alayna al-maf'ul ath-thani yahtaju ila idmarihi. Ikkinchi maf'ul qoldi endi. Zamir berishlikka muhtoj bo'lib turibdi. Ikkinchi maf'ul nima edi? Haligi iyahu deyotgan zamirimiz. Va huwa khabarun an ya'il mutakallim. Bu ya mutakallimdan xabar. Ya'ni ana huwa, ya'ni ana akh, ana akhun. Wal ya'u mukhalifatun li akhawayni. Ya esa, ya mutakallim esa wal ya'u mukhalif li akhawayn alladhi huwa mufassirun lid-damir alladhi yu'ta bihi. Ya'ni olib kelinmoqchi bo'lgan zamirni tafsirlovchi bo'lgan akhawanga bu teskari yo. Ya'ni yo mutakallim akhawanga nima? Teskari. Ya'ni u tasniya bu mufrad. Tasniya bilan xabardan mubtadodan xabar berilmaydi. والياء مخالفة لأخوين الذي هو مفسر للضمير الذي يؤتى به فإن الياء للمفرد والأخوين تثنية فدار الأمر بين إضماره مفردا ليوافق المخبر عنه وبين إضماره مثنى ليوافق المفسر. عند إيش ما بولد مخبر عنه يا موافق بولشلigi uchun mufrad qilib zamir olib kelishlik bilan mufassir ga muvofiq bo'lishlik uchun musanno zamir olib kelishlik o'rtasida aylanib qoldi. Uni qilamizmi, buni qilamizmi? Bilmay qoldik. Iyahu deb qo'ysak, tafsirlovchiga nima bo'lib qoladi? Muxolif bo'lib qoladi. Iyahuma deb qo'ysak, yo mutakallimga muxolif bo'lib qoladi. Endi nima qilamiz deyildi? Ikkalasi ham mahzur bor. Demak, izhor qilishlikka o'tishlik vojib bo'ladi shu holda. Va axon deb aytdik shuning uchun. Fawafaqa nada? Al-mukhbara anhu. Muxbar anhu ga nima bo'ldi? Muvofiq keldi. Akhawanga muxolif kelishligi zarar bermadi. Chunki u ism zohir. Tafsirlovchiga ehtiyoji yo'q. Hada taqriru maqol. Mana shu nahvshunoslar aytgan narsani nimasi? Taqriri bayoni. Tushunarli bo'ldimi?
o'zi yaxshi sharhlab qo'ygan aytdim deydi. Ta'min qilib o'qisanglar valam yazhar li degan nima noto'g'ri bu. Bu nusxa noto'g'ri. Valam yazhar emas. Va yazharu li deb kelgan nimada? Sharhini matnida Xolid al-Azhari nimasida va yazharu li deb kelgan. Keyin Xolid al-Azhari uni allazi bilan sharhlagan. Vallazi yazharu li degan gap bilan, ha? ويظهر لي فساد دعوى التنازع في الأخوين. أخوين تنازع da'vo qilishlikda noto'g'riligi menga zohir bo'lyapti shu yerda. Chunki yazunnuni uni talab qilmaydi. Akhawaynni talab qilmaydi. Likawnihi musannan wal maf'ul awwal mufrad. Akhawayn musanna bo'lib birinchi maf'ul mufrad bo'lganligi uchun zanna uni talab qilmaydi. Chunki asl mubtada xabar emasda ular. Ana akhawayn deyilmaydi-ku. Asl mubtada xabar. Demak, ikkinchi yazunnu nima qilmaydi? Uni talab qilmaydi deb nima qilgan ekan? Nishon rad bergan ekan. Ya'ni bu yerda tanazu yo'q. Talab qilish kerak. Ikki tomon ma'ni talab qilish kerak ma'no jihatdan. Bu yerda ikkinchi nimani akhawaynni yazunnuni nima qilmayapti dedi? Talab qilmayapti. Chunki yazunnuni mubtada xabar kiradi. Ana akhawayni mubtada xabar emas. وعن الكوفيين أنهم أجازوا فيه وجهين حذفه وإضماره على وفق المخبر عنه. Ko'filardan ular ikki vajhni joiz qilishganliklari naql qilindi. Hazf qilib yorishlik, umuman azun va yazunnani zaydayn akhawayn deb aytishlik, muxbar anhuga muvofiq qilib zamir berishlik. Nima deyiladi shunda? Azun va yazunnani iyyahu az-zaydayn akhawayn deb naql bo'lgan ekan. Balki hozirgi taqrir qilingan masala mashhur va mana shunaqa masala kelib qolsa, shunaqa masala ko'p keladi. Mashqovul olinadi. كيف قالوا شو هذا باب المفعول المطلق أي الذي يصدق عليه قولنا مفعول صدقا غير مقيد بالجار هو مفعول مطلق بابا الذي ينمس أنا كان تفسيره المطلق ينجاب تفسيره المطلق تفسيره هذا باب المفعول الذي يصدق عليه قولنا مفعول صدقا غير مقيد بالجار يعني jar bilan qayd qilinmagan holda haqiqatan maf'ul deb aytgan so'zimiz maf'ul deyishligimiz unga to'g'ri keladigan narsani bobi. Ya'ni jar bilan harfi jar maf'ul fihi, maf'ulun bihi, maf'ul ma'ahu deb qayd qilinyapti bularda. Ana shu jar bilan qayd qilinmagan holda haqiqatan maf'ul degan so'zimiz unga to'g'ri keladigan narsa demoqchi. Al-maf'ul mutlaqni ma'nosi shu. Ya'ni narsa demasa maf'ul. Buni orqasidan keyin bir jar bilan qayd qilinmadi. Bi, fi, li, ajli. وهو اسم يؤكد عامله أو يبين نوعه أو عدده وليس خبرا ولا حالا. Bu o'zini omilini ta'kidlaydigan yoki navini bayon qiladigan yoki adadini bayon qiladigan ism. Xabar va hol bo'lmagan holda. Xabar va hol bo'lmagan holda. Misol darabtu darban aw darbal amiri. Darabtu darban omilini nima qilyapti? Ta'kid qilyapti. Darbal amiri navini bayon qilyapti. Darbatayni adadini bayon qilyapti. Darbuka darbun alimun walla mudbiranga o'xshaganlarning xilofi bilan. Darbuka darbun alimunda navini bayon qilsa ham lekin nima emas bu? Maf'ul mutlaq emas, xabar bu. Darbukadan xabar berilyapti, darbun alimun deb. Walla mudbiron bu hol. Hol muakkida deb qo'yiladi. Walla bilan adbara ma'nosi bir. Tawkid. وأكثر ما يكون المفعول المطلق مصدرا. Ko'pincha endi nima? Maf'ul mutlaq masdar bo'ladi. Masdar degani ismul hadath al-jari ala al-fi'l. Fe'lga joriy bo'lgan nimani? Ish harakati ismi. Fe'lga joriy bo'lgan degani
ya'ni fe'lning harflari nima bo'lmaydi? Yo'qolmaydi. Masalan, ig'tasala, ig'tisalan. Siz kamaymagan holda bo'ladi. Nima masdar bilan, masdarning harfi bilan nimalari kamaymagan holda turadi. Masalan, mana ismul masdar, bu ism masdar nimasi ekan? وخرج بهذا القيد نحو اغتسل غسلا وتوضأ وضوءا وأعطى عطاء فإن هذه أسماء مصادر. شو قيد bilan mana g'usl, wudu, atolar chiqib ketadi. Chunki bular ismi masdarlar. Masdar bor bizda, ismi masdar bor. Ismi masdarlar chiqib ketadi. Ya'ni ko'p kelishligidan chiqib ketadi. Kelaveradi maf'ul mutlaq bo'ladi. Noib maf'ul mutlaq deyiladi. Lekin ko'pincha nima? Masdar bo'ladi. Ism masdar ozroq bo'ladi nimaga qaragan? Masdarga qaragan. Ism masdar bilan bu masdarning o'rtasidagi farq qanaqa edi o'zi? Ismul masdar ismun yadullu ala al-ma'na alladhi yadullu alayhi al-masdar. Ism masdar dalolat qilgan ma'noga dalolat qiladi. Bu esa ish harakat. ولكن حروفه تنقص عن حروف مصدر الفعل المستعمل معه. Lekin harflari u bilan ishlatilgan fe'lning masdarining harfidan nima bo'ladi? Kam bo'ladi. Misollaridan kallamtuhu kalamanga o'xshash. Taklimandan nima masdari? Oz, harflari oz. Kalamanni taklimandan harfi oz. Va sallamtu alayhi salama va qabbaltuhu qublatan. Taqbilandan oz. Harflar. Tawaddatu wudu'an. Tawaddu'tan nima? Oz. Tasaltu ghuslan. Mana shu misollar. Nima debdi keyin? Ya'ni bu kishi nima deyapti masdarni? Bu bilan ishlatilgan fe'lni masdarini harflaridan oz bo'lgan bo'lsa, bu masdar. Shunda nima bo'ladi? Ism masdar bo'ladi. Ya'ni kalom kalomning harflari taklimdan nima? Oz. Va amiluhu imma masdarun misluhu. Maf'ul mutlaqda omili yo o'ziga o'xshagan masdar bo'ladi. Misol, fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Jazaa'a maf'ul mutlaqa, jazaa'ukum omili. Aw mashtuqqa minhu, yoki undan ishtiqoq qilingan narsa bo'lsin. Bo'ladi nimasi? Omili. Yoki undan ishtiqoq qilingan narsa bo'ladi, fe'l bo'lsin u va kallamallohu Musa taklimanga o'xshash. Yoki vasf bo'lsin, misol was-saffati saffan. Demak, mana shu gapdan nima tushuniladi? Fe'l, vasflar hammasi nimadan? Masdardan ishtiqoq qilingan bo'ladi. Fe'l vasflar deysizmi? Basrilarda qoldi bu. Basrilar shunday deyishgan. Endi ba'zi basrilar nima deyishdi? Ba'zilari annal fi'la aslun lil wasfi. Fe'l vasfga asl. Fe'l vasfga asl, masdar fe'lga asl. Ya'ni sifat fe'ldan olingan, fe'l esa nimadan olingan deyishadi ba'zilari. Masdardan. Fe'l masdardan olingan, sifat nimadan? Fe'ldan olingan. Ism fa'il ism maf'ullardan. Bu ko'filar aytishdiki, fe'l ikkalasini ham asli. Ya'ni vasflarda ham nimani ham? Masdarda ham. Masdarda ham. Rojih qavul asli masdar o'zi. Asli masdar. Fe'l ham nima ham, vasf ham masdardan chiqadi. Masdardan olinadi. Biz mazhabda endi bu? Biz mazhab. Maytda shuni nimasini bergan. Maytda uzun qilib Ko'fa bilan Basrani nimasini munoqashasi berilgan. O'qisanglar foydasi bor. Basra rojih berdi. Chunki ta'liqlarda o'qisanglar bilinadi rojihlik. Fasl. ينوب عن المصدر في الانتصاب على المفعول المطلق ما يدل على المصدر من صفة سرت أحسن السير واشتمل الصماء وضربه ضرب الأمير للصح. مفعول مطلق كيكورا نصب qilishlikda masdardan unga, ya'ni masdarga dalolat qilgan narsa noib bo'ladi. U nimalardan iborat? Sifatdan iborat. Sifat bo'lsin.
sirtu ahsana sayriga o'xshash. Asli nima? Sirtu sayra ahsana sayri bo'ladi asli. Sirtu sayra ahsana sayri. As-sayra hazb bo'lgan. Ahsana uni o'rniga kelib, nima bo'ldi? Maf'ul mutlaq deyiladi. Noibul maf'ul mutlaq. Sirtu sayra ahsana sayri. Chunki ahsana ma'rifada bu yerda, ma'rifaga izofa qilingan. Washtamala as-samma'a. Ya'ni washtamala al-ishtimal as-samma'a al bilan aytiladi. Endi washtamala al-ishtimal as-samma'a. Al-ishtimal ma ash-shamla. Ishtamala ash-shamla as-samma'a ism masdar bo'ladi emas. Sifatida u ham samma sifat. Qanday u? Ishtamala o'rab olishlik. Samma degani ishtimal samma aytishibdiki, haligi nimani kiyimni manaqasiga tashashlik, yelkaga, chap yelkaga tashab turib, aylantirib, o'ng yelkaga ham tashab o'ralib olishlikda, lataga o'ralib olish. Buni ashi nimalar qilishgan, badaviylar qilishgan bo'lishdi. Ishtamala ash-shamlata as-samma'a. وضربته ضرب الأمير اللصة إذ الأصل ضربا مثل ضرب الأمير اللصة çünkü asıl shunday bo'lgan. Mavsuf hazf bo'lgan. Bu esa masdara. ثم المضاف keyin muzof hazf bo'ldi. Misl kalimasi. Shunda darban darabtu darb al-amir ya'ni amirni urishidek urdim. Amirni urishidek urdim. Masdarni ham qo'shib aytsangiz, amirni urushiga o'xshagan, urishidek urishlikda urdim. Aw damirihi yoki zamiridan iborat yoki zamiri bo'lsin u nima? Masdarga da'vat qilgan narsa. Misol Abdullohi azunnuhu jalisan va nahu fa inni u'azibuhu azaban la u'azibuhu ahadan min al-alamin. Birinchi misol sal nimaroq, mushkilroq, lekin shunday ham aytaveramiz. Abdullohi nima? Mahzufga nima? Ma'mur. Azunnu Abdullohi azunnuhu jalisandagi ho ashi azunnudagi tushunilgan masdarga qaytadi. Azunnu zanna jalisa. Ma'nodagimi? Azb bo'lgan masdardanmi? Azunnu Abdullohi azunnuhu jalisa. أظن عبد الله أظنه جالسا أظن الظن المعهود أظن الظن المذكور ما شنو يقولت شنو ديم توجيهini shunday nima qilishgan endi hozamir shu o'tgan nimadan tushunilgan fe'ldan tushunilgan zonga qaytadi shunda nima bo'ladi naibul maf'ul mutlaq haligi bobdan bo'lib qolyapti-da bu ishtig'ol bobidan ishtig'ol bobidan bo'lib qolyapti hozir ashunda nega zamirda Abdullohga qaytarsangiz ishtig'ol bobidan bo'ladi zamirda Abdullohga emas zonga qaytarsangiz bizning misolimizga tushadi ashunday ishtig'ol emas bu yerda ishtig'ol kamlarni buni bahs qilish buni nimada domla ham buni nima qilgan bu misolga qaramasdan nari oyatni nima qilib ketavergan bu misol to'g'ri kelmaydi deb turib uncha yaxshi misol emas bu deb oyatga nima qilgan oyatda endi to'g'ri keladi fa inni u'azibuhu azaban la u'azibuhu ya'ni al-ta'ziba hadam ho qaytada azabanga qaytadi mu'azzibu misollar ishtihadan lam yashtahidhu g'ayri ashunday hu mafhum ashi masala lekin manoni ham haligi takalluf bilan kirgizsangiz bo'laveradi buni bu aniq Abdullohi azunnuhu jalisan ho fi mahalli nasb maf'ul mutlaq turibdi-da nargimdan to'g'rimi unda manoni nimadan qanaqa bo'ladi Abdullohini mahzufga nima qilmaymiz mahzufga qilmasangiz ham bo'ladi vallohu alam mahzufga bo'lmasa kerak chunki azunnuni maf'ul qilib qo'yasiz Abdullohni azunnuni maf'ul qilasizda to'g'rimi Abdulloh azunnu azzanna ajalisan ho ashunda nima qilasan Abdullohni o'tirishligiga biroz savol bergan bo'lsa o'zi boshqacharoq gap olib o'tish kerak ekan bu siyoqdan bo'ladi u hammasi birdan bunday tushunmay bunday qarab hukm qilsangiz chiqmay qoladi oldingi nimaga qarab har xil gaplar bo'lishi mumkin faqat siyoqdan bo'ladi
qanday gumon qilasan o'tirishi desa Abdullohi azunnu, ya'ni maf'ul bo'lib qoldi azunnuga Abdulloh. Azunnu zanna al-mazkur, ya'ni muxotab bilan o'rtalardagi nima? Ma'ruf bo'lgan gumon bilan gumon qilaman o'tirishligi. Desangiz shunda nima bo'ladi? To'g'ri keladi. Lekin mast turishi bo'lmaydi-a? Lekin mahzuf deb qo'ysangiz, ishtig'ol bo'lib qoladi-da, ko'proq ishtig'ol. Au ishoratin ilahi, yoki ishora bo'lsin nima? Mastarga da'vat qiluvchi narsa. Darabtuhu zalika darbaga o'xshash. Ana shu urush bilan urdim. Zalika berdi nima? Noib. Mastarga ishora qilib. Yoki murodif bo'lsa, unga murodif bo'ladigan bo'lsin. Ya'ni omilga, nimaga? Mastarga murodif bo'lsa, noib bo'laveradi shu nimadan, mastarda. Sen shani'tuhu bug'dan. Shani'tuhu da asli nima? Mastari qanday bo'ladi? Shana'anan. Shani'tuhu bug'dan. Bug'dan shana'anning nimasi? Murodifi, sinonim. Va ahbabtuhu miqatan. Hubda nimasi? Miqa. Farihtu jazalan. Bular hammasi murodiflar. وهو بالذال المعجمة مصدر جزل بالكسر. جزلا nimasi? Masdar. Bular hammasi nima? Noib maf'ul mutlaq. Aw musharikin lahu fi maddati, yoki moddasida nima bo'lsa, sherik, mushorik ishtirok qilsa, ishtirak bo'lsa. Moddasidan masalan fa'il lam. Va huwa thalathatu aqsam. Shu mushorik bo'lgan nima? 3 qism bo'ladi. Ismi masdar muqaddam bo'lgandek. Tawadda'a wudu'an. Fa'il lam barobarda nima? Sherik nimaga? Tawaddu'anga fa'il lamda sherik. Wasmu aynin, ismi ayn bo'lsin. Vallohu anbatakum min al-ardi nabatan. Nabat o'simlik o'zi, ismi ayn. Lekin inbatanda nima bo'ldi? Inbatanda moddasi bilan sherik bo'lib qoldi. Moddadan murod fa'il lam. Nabata aslida o'zida nima bo'ldi? Sherik bo'lishdi. Nabat bilan imbat. Shunday sherik bo'lsa, imbatundan nima bo'laveradi? Noib bo'laveradi. Va masdarun li fi'lin akhar. Boshqa fe'lni masdari bo'lsin. Va tabattal ilayhi tabtila. Misol, vallohu anbatakum min al-ardi nabatan. Ya'ni imbatan. Va tabattal ilayhi tabtilan. Wal aslu imbatan va tabattulan. Asli shunday. Bu noib. Moyata qaysi vazn mana tabattala bo'lsa? Tabattala tabattalu tabattulan. Tafa'ala tafa'alu tafa'ulan. Ana esa fa'ala yufa'iluniki bo'lib qoldi. Taf'il. Aw dalin ala naw'in minhu. 5-inchisi. Yoki uni bir turiga da'vat qilsa, ana shu fe'lni masdarini turiga da'vat qilsa. Masalan, qo'adani masdari qu'udun, to'g'rimi? Uni bir turi nima? Al-qurfusa degan turi bor. O'tirishlikni bir turida qo'adal qurfusa. Qanaqa o'tirishligida u? Tizzani ko'tarib bunday qilib o'tirish. Yoki bunday qilib o'tirish. Tizzani ko'tarasizda, tizni quchoqlab olasiz. Soningiz qorningizga tegib turadi. Tizni quchoqlangan holda yoki ustiga bunday qilib tartani ustiga qo'ygandek qilib. Varaja al-qahqara. Qahqara ham qaytishni bir turi. Qanday qaytish bo'ladi? Bunday teskari qaytish. Orqaga yurilmasdan orqasidan yurib qaytish. Sarilish desangiz yaxshi bo'ladi nasabdagi. Awdallin ala adadihi, yoki adadiga rasam. Darabtuhu 10 darabatin. Fajliduhum 80 jaldatan. 10 nima bo'ladi bu yerda? Naib al-maf'ul mutlaq. 80 naib al-maf'ul mutlaq. Nomudofun ilayhi bo'lib turadi shunda. Mudofun ilayhi bo'ladi. Jaldatan nima bo'ladi 80 ga? Tamiz bo'ladi. Aw ala alatihi, yoki olatiga da'vat qilsa. Darabtuhu sawtanga o'xshash. Aw ason, yoki aso, hassa bilan urdim yoki nima bilan urdim? Qamchi bilan urdim. Olati deganida nima tushuniladi?
asbob bo'lishi kerak, uradigan asbob bo'lishi kerak. Shu bilan urdim. Xashaba bilan urdim deb, masalan, yog'och bilan urdim desangiz bo'lmaydi. Urilmaydigan narsa bo'lsa, asbob bo'lishi kerak. asbob, qamchi, aso, kaltakka o'xshagan. Aw kul nahvu yoki kul bo'lsa, fala tamilu kullal mayli. Hamma oqib ketishlikdan olib ketmaylarmi? Fala tamilu kullal mayli, ya'ni to'liq moyil bo'lib ketmaylar deganda. Kul to'liq bo'ladi-da shunda. Ba'zida siz ozgina. وقوله وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن ألا تلاقيه. Gohida Alloh taolo ikkita bir-biridan ajralgan kishilarni endi uchrashuv yo'q deb butunlay o'ylab qolgandan keyin jamlab qo'yadi gohida. Aw ba'din kadarabtuhu ba'd ad-darbi. Sal urdim. Yoki bir ikki marta urib qo'ydim, qattiq urmadim. مسألة المصدر المؤكد لا يثنى ولا يجمع باتفاق. ta'kidlovchi masdar, ya'ni darabtu darban tasniya ham qilinmaydi, jam ham qilinmaydi. Darabtuhu darbayni deb aytilmaydi. Darabtuhu duruban deb aytilmaydi. Buning uchun fala yuqalu darbayni wala duruban li'annahu kama'in wa asal. Chunki ma va asal yo'shagan ismi jins. Ozga ham ko'pga ham ketaveradi. Tasniya qilishning ma'nosi yo'q bu yerda. To'g'rimi? Ma deganingizda bir qatra tushunish mumkin. Ikki qatra tushunish mumkin. Dengiz ham tushunish mumkin. Tasniya qilinmaydi bu narsa. Wal maxtum bi ta'il wahdati asalam shunga o'xshagan. Wal maxtum bi ta'il wahdati ka darbatin bi aksihi bi ittifaq. Ya'ni birlikka qilgan to bilan tugagani esa darbaga o'xshash, uni aksi bilan bo'ladi, ittifoqan. Ittifoq bilan maqsiz bo'ladi, jamlasiz bo'ladi. Aytasizki darbatayni, ya'ni darabtuhu darbatayni, darabtuhu darabatin deb aytaverasiz. Chunki u tamra va kalimaga o'xshagan. Ya'ni u jinsni bir fardi. U tasniya jamni qabul qiladi. Ikkita xurmo, uchta xurmo desangiz bo'ladi. Urishda ham shu darba degandan keyin bitta qilib qo'yildi. Bitta urish, ikkita urish deb aytsa bo'ladi. واختلف في النوعي فالمشهور الجواز. نوعي bo'lgan maf'ul mutlaqda ixtilof qilishdi. Mashhur qaul joizligi. Sibaviyat mazhabi nima? Man qilishlik. Shalubin shuni nima qildi? Ixtiyor qildi. Nav'iyda misoli qaysi bo'ladi? Darabtuhu darbal amiri, darabtuhu darbal amiri lis-sadidisa, darabtuhu darbayil أمير الشديد والخفيف دي ضمير ضربي الأمير الشديد والخفيف اللصة ikkita navda qattiq urishi bor. Ya'ni aytmasizdan bo'ladi, darbay desizdan bo'laveradi. Ikkita urish. Darbay desa hozir bu yerda maqsad tashqi. Shadaydi. Fala yuqalu darbayni deyilmaydi, lekin to bilan kelganlarda bo'laveradi deyapti-da hozir. Ashunda to bilan anaqa bo'lgan mayada aytyapti. Adadiga nima deyapti bo'laveradi. To bilan kelsa, mayya adad bo'lib qoladi-da. Adad bo'lgandan keyin adadga adad qo'shiladi. Lekin darb desangiz bu ismi jinsga o'xshagan narsa. Ma'un va asalga o'xshagan narsa. Ma va asal nima qilinmaydi? Nima bo'lmaydi? Ma deganingizda bir qatra, ikki qatra tushunaveradi, qancha bo'lsa ham. Uning ma'nosi yo'q tasniya qilish. Tasniya qilmay ma desangiz ham tushunaveradi. Ma'an demasdan. To'g'ri. Shuning uchun ismi jins bo'lganligi uchun tasniya qilinmaydi masdar. Keyin u fe'lni takrorlashlik ma'nosida. Keyin anaqani aytib qo'yaylik, yana bitta illati ta'kidlovchi nima? Masdar nima bo'ladi? Takror, fe'lni takror qilishlik ma'nosida bo'ladi-da. Mana darabtu darban desangiz, darabtu ma'nosida bo'ladi. Fe'l nima qilinmaydi? Tasniya qilinmaydi. Jam ham qilinmaydi. Shuning uchun ana shu manzilatida bo'lgan narsa, ya'ni dorban go'yoki ikkinchi marta fe'l zikr qilinganday bo'lib qoldi, fe'l tasniya jam qilinmaydi. Uni manzilatidagi bo'lgan, uni o'rnida bo'lgan narsa ham nima qilinmaydi? Tasniya jam qilinmaydi. Dorbanda dorbayni durub deb aytilmaydi.
Sallallohu alayhi vasallam ala nabiyina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in.